Assalomu alaykum barchaga bizni Instagramda, Telegram gruppamizda kuzatib borayotganlar. Mana modelimizni mana rosa so'rashgandi, keldi Xitoy. Materiali ham zo'r, yenglarini girbishin materialda, pastlarini ham girbishin materialda, yozgi originali, tuymalari mayda-mayda bo'ladi. Ishlab chiqarish emas, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Razmerlari bor, M, L, XL da bo'ladi. Ivory цвет i, бордовый si pushti rangidan bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, rosa zo'r narsa mana trenddagi mana. Toshlari ham ручной работа mana. Orqalari ham rosa iplik. Orqalarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Orqalari ham iplik. Kiyganda вообще dahshat turadi, boru. Yugurtirib yuboradi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor. Оптом ga ham chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Бордовый si ham rosa chiroyli, buni qaranglar. Uzoqdan o'zi yurchi uni narsani bitta ko'raylikchi deydigan narsa. Yupqa material, mana bu kostyum material emas, qalin material emas. Yozga saratonga 40-45 gradus issiqqa maza qilib kiyib yuboradigan qizlarimizga, seplarga va to'yga kiyib borgani свидетель larimizga tavsiya qilib qolamiz. Laykni ayamanglar, agar kim mana shunaqa ko'ylaklar axtarayotgan bo'lsa, bemalol jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Pastda telefon raqamimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar.